hayot shunday yaralgan. Kim boyvachcha, kim g'arib? Kimlar olisga ketgan o'z rizqini axtarib? Kim nochor, kim bemor, davo istar dardi bor. Hayot shunday dil ozor, nomardi bor, mardi bor. Kim chiroyli yaralgan, ammo ko'zlaridan ham bu besh kunlik dunyoning doim nimasidir kam. Kimdir ko'rgan xiyonat, o'zi sevgan yoridan shu insonga ishonib ketgan edi borida. Kimlar bola chaqam deb chet ellarda sarsondir. Shu bollar bo'lmasa, hayot o'zi arzondir. Kimlar yashar otasiz, kimlar esa xor qilar. Otang bormi shukur qil, ular yo'qda bor qilar. Kimlar ona boyiga gul to'shaydi har onda, kimlar onasiz qolib yig'lab yurar armonda. Kimlar uzun dunyoning ustunidek tutadi. Bu kibrli kimsalar bir kun qaro yer yutadi. Kimlar buyuk avloddan farzand tilab o'tadi. Kimlar yetimxonaga mangu tashlab ketadi. Kimlar o'g'ri zo'ravon bechorani talaydi, o'shalar jahannamning tuprog'ini yalaydi. Kimlar umid qiladi Allohdan emas ro'yodan, bir dunyo gunoh bilan o'tib ketar dunyodan. Kim turmushidan ajragan, o'xshamagan hayoti yetti osmonga yetar yolg'izlarning faryodi. Kimlar erta sahardan o'qib ibodat namoz, insonga eng yarashgani aslida shu joy namoz. 100 yil azob bo'lsa ham ko'p nolimoq shart emas, baribir bari o'tkinchi, demak dunyo dard emas. Allohim deb yetkazing osmonga ovozasin, shunda ocha olasiz jannatning darvozasin.